Bizda yana bir ko'rgazmalarimiz tayyor. Suv bayram tadbirlari uchun yoki беседка larga shunchaki ilgani ham ballonlarni tayyorlab berdik. Bir klientimiz заказ lariga ko'ra o'rtasi penopleksli bo'ladi. Bularda 20 xildan oshiq variantlari bor. Ikki taraflama tayyorlangan bular. Mana. Kelib ko'rib, bemalol tanlab olishinglar mumkin. Shu qatorda yana shunaqangi qilib o'rtasi penopleksli qilib ertak qahramonlari yoki boshqa shunga o'xshash har xil ko'rgazmalarni tayyorlasa bo'ladi. Bu bo'yicha fikrlarni kutib qolaman. Qaysi ertak qahramonlari yoki mevalargami, hayvonlargami nimaga qilib berish kerak bo'lsa, личка mizga yozinglar. Pastda nomerlar qoldiramiz. Aloqaga chiqishlaring mumkin. Qaysi ko'rgazmalarimiz qiziq bo'lsa. Bundanda qiziqarli videolarimiz hali oldinda. Bizga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Layk va kommentlar bilan bizni qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddaman. E'tiborlaring uchun rahmat. Bizni kuzatishda davom etinglar.